qadimiy va hamisha navqiron poytaxtimiz Toshkentning bugungi qiyofasi va yuz ochgan chiroyini har qancha ta'riflasak oz. Bunyod etilgan zamonaviy osmonopar binolar, kechalari ham kunduzlardagidek yorug' va ravon keng ko'chalar, ta'lim, madaniyat maskanlari ko'zni quvnatadi. Ana shu o'zgarish va yangiliklardan mamnunlikni hamshaharlarimiz yuz ko'zlaridan, ularning shijoati, faolligida his qilish qiyin emas. Jumladan, keyingi 2-3 yillik muddat ichida birgina Sergeli tumanida amalga oshirilgan keng ko'lamli islohotlarning samarasi hatto maktab, bog'cha tarbiyalanuvchilari hayotida ham aks etmoqda desak mubolag'a bo'lmaydi. Bugungi Sergeli kechagidan tubdan farq qiladi. Tumanda qisqa muddat bo'lmagan kishi bugun bu yerga kelsa, hududning yangi qiyofasi, infrastrukturasidan hayratda qolishi aniq. Bu xalqimizning siyosiy-ijtimoiy hayoti yangi bosqichga ko'tarilganidan darakdir. Ma'lumki, joriy yilning mart oyida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev boshchiligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida yoshlarimizga bo'lgan e'tiborni yanada kuchaytirish, ularni madaniyat, san'at, jismoniy tarbiya va sportga keng jalb etish, yoshlarda axborot texnologiyalaridan foydalanish ko'nikmalarini shakllantirish, yurtimiz yoshlari o'rtasida kitobxonlikni targ'ib qilish, xotin-qizlar bandligini oshirish masalalariga urg'u berilib, davlatimiz rahbari tomonidan ijtimoiy, ma'naviy, ma'rifiy sohalardagi ishlarni yangi tizim asosida yo'lga qo'yish bo'yicha 5 ta muhim tashabbus ilgari surilgan edi. Birinchi tashabbus yoshlarning musiqa, rassomlik, adabiyot, teatr va san'atning boshqa turlariga qiziqishlarini oshirishga, iste'dodini yuzaga chiqarishga xizmat qiladi. Ikkinchi tashabbus yoshlarni jismoniy chiniqtirish, ularning sport sohasida qobiliyatini namoyon qilishlari uchun zarur sharoitlar yaratishga yo'naltirilgan. Uchinchi tashabbus aholi va yoshlar o'rtasida kompyuter texnologiyalari va internetdan samarali foydalanishni tashkil etishga qaratilgan. To'rtinchi tashabbus yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish, ular o'rtasida kitobxonlikni keng targ'ib qilish bo'yicha tizimli ishlarni tashkil etishga yo'naltirilgan. Beshinchi tashabbus xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash masalasi. Sergeli tumanida ham aynan shu tashabbuslarni qo'llab-quvvatlagan holda tizimli ishlar amalga oshirildi va bu ishlar davom etmoqda. Jumladan, tumandagi 8-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida bu boradagi ishlar allaqachon amaliyotga tatbiq etila boshlagan. Bir vaqtlar maktabning mana bu bo'sh turgan joyiga xususiy tadbirkor yordamida yorug' va shinam xonalar qurib berildi. 2019-2020 o'quv yili boshlanishi bilan o'quvchilar o'qishdan tashqari o'zlariga mos yo'nalishlarda to'garaklarga qatnashib kelishmoqda. I want to say a little information about basketball. My favorite sportsman in basketball is Rodman. O'quvchilar o'z maktabidan, uyidan uzoqlashmagan holda vaqt va mablag'ini tejab bilimlarini yanada oshirishmoqda. Darsdan keyin men botga to'garakka kelaman. Ingliz tili, rus tili, adabiyotda qatnashaman. Opam qatnashadi botda. Oilaviy biz shu joyga kelamiz. Ustozlarga rahmat, bizga ta'lim shunaqa o'rgatib turgani uchun. Bu yerda adabiyot, ingliz tili, matematika, rus tili, ona tillarini o'tishadi. Juda ham yaxshi o'tishadi. Menga yoqadi. Kitobxonlik, kitob mutolaasini targ'ib qilish borasida ham bugungi ko'rsatkichlar sezilarli darajada o'sgan. Chunki zamonaviy texnologiyalar taraqqiy etgan hozirgi davrda yoshlarning kitobga bo'lgan mehrini, o'qishga bo'lgan qiziqishini orttirish ham oson emas. Prezidentimizning 5 ta muhim tashabbusi bo'yicha bizga o'sha juda ko'plab sharoitlar yaratilyapti. Ayniqsa o'quvchilarning darsdan keyingi vaqtlaridan unumli foydalanish maqsadida biz bu yerda ish olib boramiz. Aynan men tarix fani o'qituvchisi bo'lganim uchun darsdan keyin o'sha o'quvchilar bilan qo'shimcha manbalardan foydalanaman va kitoblar bilan bog'lagan holatda tarixiy shaxslar, adiblar hayoti bilan bu yerda tanishamiz. Yana o'sha men bilan bir qatorda bir qancha o'qituvchilar ham o'zini adabiyot, ona tili yo'nalishida
yo'nalishlari bo'yicha kitobxonlikni targ'iboti masalasi bo'yicha mana shu yerda ish olib borishadi. 5 ta muhim tashabbusimizni shu darajada bizga qulayligi, darsdan keyin o'quvchilar bilan tinch, xona yorug'ligi, kitoblar bilan jamlanganligi bizga foydalanishimiz uchun juda qulay sharoitlar yaratilgan, xona issiq va o'quvchilar bu yerdan unumli foydalanib kelmoqda. 8-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida shaxmat bo'yicha 2 karra jahon chempioni FIDE masteri Sirojiddin Zayniddinov, otasi Davron Zayniddinov bolalarga shaxmat sirlarini o'rgatib kelishmoqda. Bu esa o'quvchi yoshlarning sport sohasidagi iqtidori va qobiliyatlarini namoyon etishlarida muhim omil bo'lmoqda. Har shanba kunlarida shu yerda tezkor shaxmat musobaqasi bo'lyapti. Shahardagi shogirdlarimiz, boshqa kuchli shaxmatchilar, chempionlar bilan o'ynash uchun yoqish shoshilib kelib, har shanba kunlari shu yerda musobaqamizni o'tkazyapmiz. Umidlarimiz katta. Men o'ylaymanki, mana shu O'zbekiston o'zini sport yo'nalishida boshqa yetakchi davlatlar orasidan o'zini munosib o'rinni egallaydi deb umid qilamiz. Serga o'g'lim olib kelaman, Azimov Ibrohim. U 5 yoshda. Ishtek sentyabrda ochilibdi, mana shu Zayniddinov ustoz dars berayotgan ekanlar. Shuncha olib keldik. Ishtekamiz ham juda ham ko'p, mana bu jahon chempionatida qatnashgan bolalarga ustozlik qilgan ekanlar. Juda ham ko'p bolalarni chempionatlarga olib chiqqan ekanlar, o'zlarini o'g'illari ham juda ham yaxshi. Biz o'zlariga xohladik, o'zlariga olib keldik. Mana 3 oydan beri qatnashayotgan bo'lsak, o'g'lim ancha o'rganib qolgan, o'zi qiziqardi. Juda ham yaxshi o'rgatadilar, masalalarni o'rganadi, yurishlarni o'rganadi. Shu menga yoqadi. O'znahasi, sharoiti juda ham yaxshi. Issiq, keng, yorug'. Oldin bo'mbo'sh bo'lgan. Keyin shu prezident qarori bo'yicha qurilgan ekan, sentyabrdan ish faoliyati boshlangan ekan. Har kun bo'ladi bu unahamiz, har shanba turnir bo'ladi. Ko'p talabgorlar? Ha, juda ham ko'p. Men ko'rganman, juda hamma joydan, Sirdaryodan ham, Qashqadaryodan ham shanba kuni ko'p odamlar keladi. Rahmat deyman katta. Shunaqa narsalar ochib bolamizni nimada to'garakda bu sifatda o'rganayotganiga xursandman albatta. Bugun yaratilayotgan imkoniyatlar yurtdoshlarimizni har sohada o'zlarini namoyon etishlari uchun muhim zamin yaratmoqda. Buni tadbirkorlik sohasiga qaratilgan e'tibor samaralarida yaqqol ko'rish mumkin. Joriy yilda Sergeli tumanida ham bir qancha tadbirkorlik subyektlariga yer berilib, banklar tomonidan kredit mablag'lari ajratildi. Sergeli 6 mavzesidagi aholiga imtiyozli kreditlar asosida berilgan mana bu ko'p qavatli uylar yaqinida tikuv korxonasining faoliyat boshlashi tufayli ko'plab xotin-qizlar ish bilan ta'minlandi. 2019 yil avgust oylarda bizda ochilish marosimi bo'ldi. Biz shu Sergeli rayonini ayollar bilan ish ta'minlash maqsadida shu rayonni biz ochirdik. Mana bizda 120 kishi o'rinli, lekin 160 kishi ishlayapti. Bizda sharoitlar yaxshi, hamma narsa yengil, obyektlar shu yerda o'zimizdan berilyapti. Uzoqda qatnaganlarga biz transport ham qo'yib beramiz, mashina, avtobuslar ham qo'yib beramiz. Bizdan 20-25 xil mahsulotlarimiz bor. Ma'lumot o'rinda aytib o'tish joizki, korxona tashkil etish uchun 3 milliard so'mdan ortiq tadbirkorlik mablag'lari va 1 milliard 800 million so'm kredit ajratilgan. O'z mahsulotlarini Rossiya, Polsha va qo'shni davlatlarga eksport qilib kelayotgan korxona ayni vaqtda o'z faoliyatini yanada kengaytirib, shu hududda yashovchi ayollar bandligini ta'minlashga hissa qo'shish istagida. 2019-yil Sergeli tumanidagi hududiy korxonalarga jami 27 million 400 ming dollar miqdorida eksport prognozi belgilangan bo'lib, shundan 22 million 900 ming dollari 35 ta sanoat korxonalariga, 4,5 million dollar esa meva-sabzavot mahsulotlariga to'g'ri keladi. Rejaga ko'ra, joriy yilning yanvar-noyabr oylariga 25 million 487 ming dollarlik eksport rejasi belgilangan edi. Shunga asosan 62 ta korxona tomonidan 33 million 739 ming dollarlik eksport amalga oshirilgan. 20-noyabr holatiga ushbu reja 132%ga bajarilgan. O'tgan muddat ichida yana 5 ta sanoat ishlab chiqaruvchi korxonalar eksport faoliyatiga jalb qilinganligi e'tirofga loyiqdir. Shu kabi chora-tadbirlarning rejada
belgilangandan ortiq bajarilishi avvalo tuman rivoji, qolaversa davlatimiz iqtisodiyoti ravnaqi yo'lida amalga oshirilgan ulkan ishlardan biridir desak mubolag'a bo'lmaydi. Tuman haqidagi taassurotlarimizni yaqinda o'z faoliyatini boshlagan xususiy maktabgacha ta'lim tashkilotidan tayyorlagan lavha bilan yakunlashni lozim topdik. Ko'rkam va shinam bog'cha binosi hamda bu yerdagi shart-sharoitlarga ochig'i havasimiz keldi. Bolajonlarning salohiyatini oshirish, ularni bir vaqtning o'zida ta'lim olib, yayrab yashnab ulg'ayishlari uchun maskanda barcha sharoit mavjud. Mana hozir biz hokimiyat tomonidan tashabbus bilan chiqdik. Tashabbus bilan chiqqanimizdan keyin auksion orqali hokimiyat tomonidan yer oldik. Qiruvchi sotuvli Sergeli tumanida qiruvchi sotuvli yer oldik. Hozirda mana ko'rib turganingizda shinamgina bitta bog'chani qurib, taqdim 8 oktyabr kuni mana shu bog'chani ochdik. Hozirda shu bog'chamizga 80 ga yaqin o'g'il-qizlarim ta'lim tarbiya oladi. Bundan tashqari bog'chamizni boshqa bog'chalardan afzalli tarafi shuki, bog'chamiz ingliz tili, xitoy tili, matematika, rus tiliga ixtisoslashgan bo'lib, bundan tashqari gimnastika, sportlarga ham juda ham e'tibor berganmiz. Gimnastika, karate, taekwondo, shaxmat to'garaklari ham bor. Har bir bola bilan alohida xodimlar ishlashadi. Bitta guruhimizda 10-15 ta bolalarni tashkil qiladi. Mana shu xodimlar alohida oliy toifali xodimlarimiz har bir bola bilan ish olib boriladi. Bundan tashqari bog'chamizda 5 mahal sifatli ovqat bilan ta'minlangan. Hozirgi paytda davlatimiz tomonidan 4,5 milliard kredit oldi. 2,5 milliard o'z mablag'imni qo'shib, mana hozirda ko'rib turganingizdek chiroylikgina bitta bog'chani qurdik. Kelgusida 200 dan ortiq bolalarni qamrab olish maqsadidamiz. Tashrifimiz kuni bog'cha tarbiyalanuvchilari o'zlarining ilk bayram tadbirini o'tkazish taraddudida ekan. Sergeli tumanida juda katta islohot amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda aynan o'sha yirik korxonalarni barpo etilishi, investitsion loyihalarni amalga oshirilishi, shu bilan bir qatorda bugungi kunda eng dolzarb mavzulardan bo'lgan, ya'ni o'sha 5 muhim tashabbus ijrosi bo'yicha ancha keng ko'lamli ishlar amalga oshirildi. Ko'rib o'tganimiz 8-inchi maktabda o'sha binosida yengil konstruksiya asosida qurilgan o'sha 5 tashabbus ijrosi bo'yicha qurilgan o'quv markazlari, ya'ni kompyuter xonalari, kutubxonalari qurilganligi, undan tashqari shaxmat klubi tashkil etilganligi va bu tipdagi Sergeli tumanida 3 ta maktab tashkil etilgan bo'lsa, undan tashqari aynan xotin-qizlar bandligini ta'minlash bo'yicha ham yengil konstruksiya asosida tikuv sexlari tashkil etildi. Sergeli tumanida 8 ishga tushirilishi ko'zda tutilgan. Bugungi kunda 2 faoliyat yuritayapti, 2 yana ishga tushish arafasida. Albatta, bu kabi boshlangan ishlar hali yana davomli. Sergelida aynan yoshlar mehnat guzari barpo etilyapti. Besh tashabbus bo'yicha ham o'sha maktablarda umuman aholi mavzularni ichida ham shunaqa bir 5 tashabbus bo'yicha yoshlarni bandligini ta'minlash, ularni to'garaklar jalb qilish, kutubxonalar tashkil etish, keng ko'lamli ishlar amalga oshiriladi. Bu 2020 yilda ham davomli ravishda amalga oshiriladi. Va maqsad albatta eng bir aholiga qulaylik yaratish. Eng muhimi yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli tashlash, ularni ish o'rni bilan band qilish va o'qishga kirish uchun yaxshi bir kasb egasi bo'lish uchun zamin yaratish. Davlatimiz rahbarining joriy yil may oyida Uchtepa tumaniga tashrifi va tanqidiy ruhdagi nutqidan keyin tumanda katta o'zgarishlar amalga oshirilishi rejalashtirilgan va shu yo'sinda ijobiy harakatlar boshlangan edi. Ana shu o'zgarishlarni tizimli ravishda yo'naltirish maqsadida joriy yil 26 sentyabr kuni Vazirlar Mahkamasining 2019-2021 yillarda Toshkent shahrining Uchtepa tumanini kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risida qarori qabul qilindi. Qarorda tumanda ishlab chiqarish va mehnat salohiyatidan oqilona foydalanish, tumanning me'moriy qiyofasini tubdan o'zgartirish, bo'sh turgan yerlardan istiqbolli foydalanish orqali aholi bandligini ta'minlash, yoshlarni qo'llab-quvvatlash kabi bir talay vazifalar belgilab olingan. Yil boshidan buyon tumanda boshlangan ijobiy o'zgarishlarning ayrimlari qarorda belgilangan vazifalar bilan hamohang tarzda yil oxiriga qadar yakunlandi. Jumladan Obod mahalla davlat dasturi asosida bitta guzar, 3 mahalla va 4 bolalar bog'chasi ta'mirlandi. Investitsiya dasturi loyihasida 2 maktab va 1 bog'chada birlamchi rekonstruksiya va mukammal ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Zamonaviy mahalla dasturi asosida 49 mahalla fuqarolar yig'ini binolari foydalanishga topshirildi. 11 binoda qurilish ishlari davom etmoqda.
amalga oshirilgan ishlar bilan tanishish, ularni tasvirga olish niyatida tumandagi 81 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabiga bordik. Maktab joriy o'quv yilida to'liq mukammal ta'mirdan chiqarilgan ekan. Bunda ushbu maktabning sobiq o'quvchisi bo'lgan tadbirkorlardan birining qo'shgan hissasi katta. Xonalar shinam, keng, yorug' va albatta issiq. O'quvchilar ta'lim olishi uchun barcha sharoitlar yetarli. Biz 4-sentabrda maktabga kelganimizda maktabimiz juda ham chiroyli bo'lib, remontdan chiqibdi. Bizni ko'rib hayratda qoldi. Oldin sinfimiz sal eskiroq edi. Hozir sinfimiz endi juda ham chiroyli bo'lib ketgan. Men nechun sevaman O'zbekistonni? Tuprog'in ko'zimga aylab to'tiyo, nechun vatan deya yeru osmonni muqaddas atayman tanho. 960 o'ringa mo'ljallangan maktab binosida qo'shimcha xonalar qurilishi evaziga endilikda 1435 nafar o'quvchi bu maskanda bemalol tahsil olishi mumkin. Bizning maktabimiz 1963 yilda qurilgan bo'lib, ancha yillar ta'mirga muhtoj, eski, ta'mir talab ahvolda edi. Bu yil 2019 yil maktabimizning sobiq bitiruvchisi tomonidan maktab to'liq kapital ta'mirdan chiqarilib, mana o'zingiz ko'rib turganingizdek, barcha o'quvchilarni bilim olish o'qituvchilarni faoliyat ko'rsatishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Eski maktab holatida 28 ta o'quv xonasidan iborat bo'lsa, ta'mirdan keyin mana hozir 34 ta sinf va fan xonalaridan iborat. Bu albatta o'quvchilarimizni bugungi kunda maktabimizga qabul qilishlarini, o'qishini istab kelayotgan ota-onalarimiz uchun, o'quvchilarimiz uchun ancha sharoitlar yaratildi. Ta'lim olishlari bilan bir qatorda tadbirlar o'tkazishlari, sport musobaqalarida ishtirok etishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Sport jihozlari, maktab o'quv jihozlari bilan ta'minlangan. Maktabimizning bugungi ko'rinishi mana eng zamonaviy me'morchilik asosida qurilgan, ta'mirlangan bo'lib, endi bizning maqsadimiz maktabimizda mana shunday sharoitlar yaratilgandan keyin ta'lim sifatini oshirish, o'quvchilarimizni haqiqatdan ham ta'lim fan yo'nalishlarida, sport yo'nalishlarida, musiqa yo'nalishlarida yutuqlarga erishish. 396 sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti esa to'liq ta'mirdan chiqarilibdi. Shu ishlar natijasida bog'cha 120 nafar bola bilan bir qatorda yana 60 nafar kichkintoylarni ham o'z bag'riga olish imkoniyatiga ega bo'ldi. Bizning tashkilotimizning binosi 1967 yilda qurilgan bo'lib, juda ham ta'mir talab holda edi. Hukumat qaroriga ko'ra 2019 yil investitsiya dasturi asosida tashkilotimizda kapital ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Muassasamizni ta'mirdan so'ng shu zamonaviy eshik romli almashtirildi. Yangi bolalar uchun yangi jihozlar bilan ta'minlab berildi. Hamda o'sha bolalar ovqatlanishi uchun qulay, zamonaviy, qulay oshxona qurib bitkazildi. Qurilish ta'mirlash ishlaridan so'ng 180 o'ringa oshirildi. Tashkilotimiz mahalla zonasida joylashganligi uchun bu yerda tashkilotga qamralmagan bolalar ko'p edi. Yaratilgan joylarni hisobiga o'sha qamralmagan bolalarni, o'sha hududimizdagi qamralmagan bolalarni tashkilotimizga qamrab olish imkoniyati yaratildi. Bundan ota-onalarimiz, muassasa xodimlari juda ham xursand, bizga yaratilgan bolalarga yaratilgan imkoniyatlarda tashkilotimiz mana shu yangi yilgi sovg'a sifatida ochilishi, yaqin kunlarda ochilishi rejalashtirib turibmiz. Ishlab chiqarish korxonalari ochish, aholi bandligini ta'minlash davlatimiz siyosatining ustuvor vazifalaridan biridir. Bu borada tumanda amalga oshirilayotgan ishlar ham tahsinga loyiq. Xususan, hududda Turkiya davlati bilan hamkorlikda tashkil etilgan bolalar tagliklarini ishlab chiqarishga mo'ljallangan qo'shma korxonaning ochilishi tufayli ko'plab xotin-qizlar ish bilan ta'minlandi. Shu yerda ish ochilgandan beri ishlayman. Sharoitlarimiz hammasi yaxshi. Hamma narsalar qilingan, obyektlarimiz joyida, uyimga yaqin,
ishxona. Shu sababli ishlaymiz. Bu yerda hozir 10 ta qiz bor. 10 ta qiz ishlaymiz shu yerda. Mana korxonamiz. Mana ko'rganingizdek, hamma yog'imiz ozoda. Ishim yoqadi o'zimga. Bu kabi investitsiya loyihalari nafaqat yangi ish o'rinlari yaratilishida. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan degan yorliq ostida eksport bob mahsulotlarining dunyo yuzini ko'rishida muhim mezon bo'lmoqda. Korxona bizga kelishimizdan oldin ham 7-8 yildan beri uje Turkiyadan import bilan shug'ullangan, bolalar tagliklarining importini 7-8 yildan beri davom etgan korxona. 2019 yili boshida turk hamkorlari bilan birgalikda zavod ochishga qaror qilib, 2019 boshida yanvarda boshlab ishlab chiqarish qilganmiz bu yerda. 35 kishilik ish yaratganmiz, ish o'rni yaratilgan. Hozir 2 ta smenaga endi o'tdik. Xudo xolisa kelajakda 3 ta smenaga o'tsak, yanada ish o'rinlari qo'shiladi. 2020 yil o'rtalarida rejamizda yana bitta shunaqa stanok olib kelib, yanada ish o'rnini ko'p yaratish mo'ljalimizda. Bugungi kungi holatda bu proyekt 12 million dollarlik baholangan. Uni 5 million dollari Ipak yo'li bankidan bizga kredit bo'lib berilgan. Qolgani to'g'ridan-to'g'ri Turkiyadagi hamkorlar investitsiyasi. Kelajakda eksport mo'ljallamamiz yaqin davlatlarga xudo xolisa. Bu yil keyingi yil rejasi ichki bozorni to'liq ta'minlab import o'rnini bosish. Oldingidan katta farqli sezilyapti. Ishlash ancha qulay bo'lgan. NDS sistemasiga o'tilgani ham juda ham bizga qulay bo'ldi. O'ziga yarasha ko'p qulayliklar yaratyapti. Hokimiyat tomonidan ham bizga ancha imtiyozlar berilyapti, yordam bo'yapti. Kelajakda rivojlanish uchun hamma shart-sharoit bor bugungi kunda. Albatta, bu o'zimizning yurtimizda yillar davomida import bo'lib kelayotgan narsani bizani misolimizda ko'rib aytsa bo'ladiki, shu yerda ham ishlab chiqarsa bo'ladi, hamma imkoniyat yaratilgan, hamma eshiklar ochiq biz uchun. Faqat foydalanib qolsa, chetelga O'zbekiston qiziqqan chetelliklar juda ko'p bugungi kunda. Ularni to'g'ridan to'g'ri jalb qilib ish bilan ishlansa bo'ladigan sharoitlar bor, shu bilan shug'ullanamiz. Yordamga muhtoj insonlarga ko'mak berish xalqimizga xos ezgu qadriyatlardan biridir. Davrimizga kelib o'zaro mehr-oqibat, saxovat ko'rsatish yurtdoshlarimizning kundalik odatiga aylanmoqda desak xato bo'lmaydi. Shu ma'noda Uchtepa tumanida bu borada bajarilgan ishlar haqida uzoq gapirish mumkin. Birgina Shahnoza Ashurova hayotidagi tub burilishlar fikrimizga misol bo'la oladi. 3 farzandni ham ota, ham ona bo'lib ulg'aytirayotgan Shahnoza keyingi yillarda uy-joy masalasida qiynalib qolgan edi. Boshpanasiz yurtdoshimizga hokimlik mutasaddilari yordam qo'lini cho'zib, oilaga yangi xonadon qurib berdi. Xo'jayinimlar vafot etganlar, 3 ta farzandim bor. 3-chi qizim shu nogiron bo'lgani sababli shu hokimiyatga men murojaat qildim. Shu Farhod hokimimiz Farhod Abdullayev Roshanovich menga shunaqangi yordam berdilar, mana ishlarimni ijobiy hal qilib, kixona uy qilib, yashaydigan sharoit qilib qurib berishdi. Oldin qanaqa edi? Oldin bitta uy yo'q edi, quruq yer hisob edi. Men qaynanam tarafda bir xona uyda turardim 3 ta farzandim bilan. Yaxshi odamlar ko'p ekan-da bu dunyoda. Juda xursand bo'lib ketdim-da. Shu bo'larmikin, bo'lmasmikin? Shu uylarda yasharmikin men bolalarim bilan? Deb juda ham anaqa yurardim-da, g'amgin bo'lib. Yo, mana Alloh muz mehribon ekan. Doim o'zi qo'llab-quvvatlab, shunchalik yaxshi insonlarni bir qilib avvalobor bu yerda qarindosh urug'larim hammaligi ish qilib birligi uni birligi buni qilib avvalobor mas Farhod akaga minnatdorchiligimni bildiraman asosan. Shuni sababchi bo'lib qoldilar shu uylarim qurilishiga. Juda ham xursandman de. Maktab, bog'cha yoki korxona bo'lsin, barchasini bir maqsadda birlashtirib, ularning yaxshi yomon vaziyatida yelkadosh bo'la oladigan idorasi bu mahalla fuqarolari yig'inidir. Ko'kchoqtepa mahallasi tumandagi eng qadimiy mahallalardan biri bo'lib, u 1932 yilda tashkil topgan. 1033 ta xonadonga, 10 mingdan oshiq aholiga xizmat ko'rsatadigan mahalla binosi islohotlar natijasida joriy yilda ta'mirdan chiqarilib, zamonaviy va ko'rkam qiyofa kasb etdi. Oxirgi 3 yilda yurtimizda har sohada juda katta shiddat bilan o'zgarishlar boryapti. Qurilish sohasi, ta'lim deysizmi,
tibbiyot deysizmi, va hokazo va hokazo. Shu qatori mana biz mahallamizda ham juda katta o'zgarish bo'ldi. Biz ham mahalla idoramiz oldigina bir shinamgina bir ikki xonadan iborat, bir xonada kotib o'tirsa, ikkinchi xonada oqsoqol maslahatchi o'tirardik. Xalq qabul qilishga ancha noqulayliklar bor edi. Mana xudoga shukr, mana shu o'zgarishlar bizning mahallaga ham yetib keldi. Mana bu yil mana shu shinam hamma uchun qulay mahalla guzari qurib bitkazildi. Bu mahalla guzarimizni qoshida mahalla aholi uchun yig'iladigan zalimiz, oqsoqol, maslahatchi, kotibxonalari, undan tashqari shinamgina kutubxonamiz bor. Mahallamiz idorasining bir qanada qariyalarimiz uchun dam oladigan joyi bor. Undan tashqari bir novoyxona, aholi qulay bo'lsin, novoyxona tashkil qildik. Qisqasi, mana shu bu yurtimizda bo'layotgan o'zgarishlarning bitta bir debochasi desak bu muvolaga bo'lmaydi. Albatta bu hammasi yurtboshimiz aytganlaridek xalqqa xizmat qilish, xalqqa roziligi uchun yaratilgan sharoitdir. Bundan bizning mahalla ishlagan xodimlarimiz ham, misol uchun yaratilgan sharoitlardan aholimiz ham albatta xursand. Mana 2020 yilda hamma xalqimizga sihat salomatlik, tinchlik, omadlik 2019 yilga nisbatan 2020 yil bundanda omadli kelsin deb duolar qilishyapti. Men ham mana shu fursatdan foydalanib mana shu kirib kelayotgan 2020 yil bilan hammanglarni chin qalbimdan tabriklab 2019 yilda ushalmagan orzu havoslaringizni 2020 yilda ushalsin deb niyat qilaman. Yurtimiz biz bugun poytaxtimizning Uchtepa va Sergeli tumanlarida amalga oshirilgan qurilish va obodonlashtirish ishlari. Bu hududda yashovchi aholi hayotidagi ayrim yangiliklardan sizlarni boxabar etdik. Xulosa qilib aytganda, bu islohotlar zamirida inson omili, xalqimiz hayotini yanada farovon etish niyati mujassam. Ezgu niyat, puxta rejalar bor ekan, yangi yilda ham hududlardan xush daraklar yetkazishda davom etamiz. Telekanalimizni kuzatib boring.